Yes. Fransiya. Can we sleep here? Ey, bola chaqasi bilan kelibdi, qaranglar. Bularni bugun olib qolmasam bo'lmaydi. Chunki bu yomg'irli havoda mumkin emas bularni buntib yurishi, azob chekib yurishi. Chunki bu yangi O'zbekiston mehmondo'st xalq. Biz turizmni rivojlantirishga hissamizni qo'shishimiz kerak. Mirana Market oilaviy market. Давай, olib kiramiz ichkariga. Ular mumkin emas umuman buntib yurishi. Kiring ichkariga. Kiring ichkariga. Thank you. Qarama, kichkina bolasi bilan va bolasi bilan. Men axir bularni yo'l qo'yolmadim. Bo'lib biza mehmondo'st xalqmiz, turizmni rivojlantiramiz deb turibdi muhtaram prezidentimiz. Bularni bugun olib qolaman, sharoitlarni ko'rib chiqaman. Eh oui, courir par les oiseaux.